Assalomu alaykum, Ko'afning kuzatuvchilari. Universitetimizning talaba qizlari o'rtasida basketbol sport musobaqalarining final bosqichi o'tkazildi. Ushbu final bosqichda g'oliblikni qo'lga kiritgan talaba qizlar uchun maxsus diplom va pul mukofotlari taqdim etildi. Assalomu alaykum. Men Qo'qon universiteti Andijon filiali psixologiya yo'nalishi talabasiman. Bugun universitetimizda basketbol bo'yicha qizlar o'rtasida musobaqasi bo'lib o'tdi. Bu musobaqada biz faxrli birinchi o'rinni oldik. Shu musobaqalar tashkillashtirib bergan rahbariyatimizga rahmat.